Akfa kompaniyasining bir loyihasi bor. Shuni ham augmented reality bo'yicha qilib berdim. O'z haftasiga necha soat kod yozasiz? Odatda 40 soat yozaman. 23 ta programmani siz qilgan bo'lsangiz, men sizni ishga olardim. Ishlab turgan, bu ham ishlab turgan joyimdan vaqtincha bo'shab turib, bitgan qo'shilishga rozi bo'lganman. Buni aytmoqchiman, mayli aytaman. 10 million so'm pul mukofoti bor. 3 yildan ko'p opti bo'lish kerak deyapti. Qanday bu? Kechqurun 12 da ham to'g'ri kelsa olib qo'ygan. Bunqagamiz, qo'ldan kelgancha yordam berganmiz. Ustiga qurib ketaversa, qurib ketaversa quliydi u. Davom etamizmi, o'rtoqlar? Tak. Endi bizni bootcamp kursimiz haqida tanishtiruv bo'lib o'tadi hozir sizlar bilan. Tak, bootcamp kursimiz haqida eshitmaganlar bormi ichimizda? Bor, umuman eshitmagansizlar-a? Tak. Bootcamp kursimiz haqida demak, birinchi gapiradigan narsamiz biz o'zi umuman GITA dasturchi akademiyasi yoki umuman men mehnat faoliyatimda Android kursimiz, ya'ni Android dasturchi bo'lib yetishtirish uchun ketadigan vaqt bizda 8 oyni tashkil qiladi. Ya'ni bizda odatiy kurs degan kursimiz bor. Odatiy kurs deb o'sha 2 kunda kunora bo'ladigan, 2 soatdan bo'ladigan darslarimizni odatiy kurs deymiz. Odatiy kurslarimizda 8 oy davomida o'qiladi. 8 oy o'qiysiz, o'sha 8 oydan keyin o'sha Android dasturchi bo'lib chiqasiz. Biz bu vaqtni 2 barobarga qisqartirdik. Ya'ni 4 oyga tushirdik. Va mavzularni va u yerda qiladigan ishlarni sonini ham 30% ko'paytirdik. Ya'ni mavzular, loyihalar sonini 30% ko'paytirilgan va vaqti 2 barobarga qisqartirilgan. Ya'ni maxsus loyiha bilan chiqdik. Bu loyihamiz bootcamp deb nomlanadi. Tushunali? Demak, vaqt qisqa. Hozir 4 oy davomida o'qiladi va mavzular odatiy guruhlarga nisbatan ko'paytirilgan. Va loyihalarimiz bor, bunda ishlab chiqadigan loyihalarimiz soni odatiy kursimizdan 2 barobarga yaqin farq qiladigan. Demak, kursimiz tashkil qilganmiz, bu bootcamp kursimiz. Bootcamp kursimizda nimalar o'rgatiladi? Bu yerda qisqa-qisqa ko'pchilikni ko'zi tushgan texnologiyalar yozilgan. Aynan algoritmi bo'yicha bilimi bor bo'lgan o'quvchilar olinadi bu guruhga. Agar sizda Android dasturchi bo'lmoqchisiz, qiziqyapsiz, lekin algoritmingiz bo'yicha bilimingiz yo'q bo'lsa, bu ham muammo emas. Algoritm bilimingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, shunchaki algoritm kursini o'qish tavsiya qilinadi xolos. Ya'ni bizda algoritm kursini kimdirlar mustaqil o'rgangan, xohlasangiz mustaqil o'rganasiz. Agar nima deydi, tezroq va ishonchliroq ustoz kerak deydigan bo'lsangiz, GITA dasturchilar akademiyasining o'zida ham algoritm kurslarimiz bor. Bu kurslarimiz haqida yana oxirida yana bir eslatib o'tamiz, savollar bo'ladigan bo'lsa. Algoritm bo'yicha bilim ko'nikmangiz bo'ladigan bo'lsa, kirish imtihonimiz bo'ladi bizda bootcamp kursimizga. Kirish imtihonimizda algoritm bo'yicha 15 ta savol beriladi. 5 ta savolga javob beradigan bo'lsangiz, demak, algoritm bo'yicha bo'lib bilimingiz zo'rmi, bo'lmasa ham o'rtacha bo'ladigan bo'lsa qabul qilinasiz. Undan keyin bizda sinov bosqichlarimiz bor. Hozir bootcamp kursini tashkiliy masalalardan tashqariga keyin to'xtalaman. Demak, bootcamp kursida biz nimalarni o'rganamiz? Tak, shu haqida to'xtalib o'taylik. Kim bu texnologiyalarni eshitgan yoki bilmaydi, xullas, kimga yangilik, yangi texnologiyalar bormi uning ichida? Ismingiz nima sizni? Abdurashid. Abdurashid, qaysi biri yangilik sizga? Tushunmayman. Tushunmayapsiz. Okay. Kimga tushunyapti, lekin tushunarsiz joylari bor. Bormi ichimizda shunaqalar? Marhamat. Ismingiz nima? Alayor. Alayor, aha. Memory performance. Memory performance va memory profiling, ha? Okay, rahmat. Ismingiz nima sizda? Dilfuza. Dilfuza, sizga qaysi texnologiya yangilik? Aha. Aha. Ko'pini tanishmi, notanishmi? Ko'pchilik tanish. Ko'pchilik tanish. Okay, rahmat. Tak, bizni avvalgi kurslarimizga bo'lmagan, ya'ni mavjud bo'lmagan yangilik bo'lgan texnologiyalarni qo'shdik bu yerga. Men aynan shularga to'xtalib o'tmoqchiman. Android dasturchi bo'lib bitirgan o'quvchilarimizga avvallari o'rgatilmagan, mavjud bo'lmagan yangi rejalar qo'shdik. Bu rejalardan RoboElectric va Expresso birinchi o'zgarishimiz.
Agar kimdir eshitgan, eshitmagan bo'ladigan bo'lsa, bu testlash bo'yicha frameworklar hisoblanadi. Ya'ni ilovalarga biz avtotest yozmasdik avval darslarda. Ya'ni avtotest nima degani? Mana videoroligim bor edi yoki shu tayyor shu ilovam bor edi, olib kelsangiz bilan chiqib qopti. Ya'ni avvallari O'zbekiston IT kompaniyalarida test yozishga vaqt berishmasdi yoki ehtiyoj sezilgan doim, lekin kompaniya ehtiyoj sezyapmiz deb hisoblamagan. Test yozish nima degani? O'sha ilovangiz bitgandan keyin uni tekshirib beradigan avtomatik kod qismi yozasiz. O'sha kodingiz ilovangiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi tekshirib beradi. Bunga yordam beradigan bizada maxsus o'sha Robo Electric va Expresso degan Androidda mashhur bo'lgan frameworklar bor. Mana shu frameworklarni ham qo'shib boshladik. Nega aynan endi qo'shyapmiz? Chunki O'zbekiston sharoitida ham o'sha nima deydi? O'zini hurmatiga, o'zini mavqeyini xalqaro mavqeyga olib chiqqan kompaniyalar ko'payib ketdi. Va ikkinchi sabab O'zbekistonning o'ziga ham xorijiy kompaniyalardan kompaniyalarning filiallari yoki kompaniyalar o'ziga ishchilarni olish holatlari juda ko'p bo'lgani uchun aynan bu texnologiyalar so'ralyapti. Misol uchun aytaylik, bizada ham mashhur kompaniyalardan bir misol qilib aytamiz. Masalan, PayMe bor bilamiz-a, Click bor. Ular ham o'sha o'zlarini kodlariga test yozish yoki ishga kirmoqchi bo'lsangiz, agar PayMe va Clickning e'lonlarini ko'radigan bo'lsangiz, ushbu texnologiyalarda ham so'rashyapti. Так, keyingi to'rt texnologiyalar clean arxitektura va clean coding. Clean code. Arxitektura masalalari haqida avval qisman gapirardik va hozir guruhlarimizda arxitekturaga ham o'sha qattiq qarab o'tyapmiz. Так, bundan tashqari yangi sifatida qo'shgan texnologiyalarimiz, mana o'zi ranglar bilan ajratib ham ko'rsatilibdi. AOS 2 so'rashdi. Bu AOS 2 tokenlarni yangilanish bo'yicha o'sha xalqaro standart hisoblanadi. Bu standart bo'yicha ham o'sha ko'p hozir IT kompaniyalar o'zini shu hozirgi paytda o'sha REST API bilan ishlaydigan kompaniyalar o'zi AOS 2 ni ishlatishyapti. AOS 2 standarti bo'yicha, demak, kursimizda bir nechta ilovalar ishlab chiqaramiz. Bulardan bittasi onlayn shopping, umuman tarmoq bilan ishlaydigan payment sistemalarini biz AOS 2 standarti bo'yicha, demak, ishlatib o'zimizning Android ilovalarimizga bu narsani implementatsiya qilib ko'ramiz. Undan tashqari, xato yozilib qoldi bu yerda. Augment reality va machine learning. Men o'zim augment reality bo'yicha koreyski kompaniya ishlagan paytimda ularda shunaqa loyihalar bor edi. Shu yerda bu texnologiyani o'rganib, bu texnologiya bo'yicha, demak, 1.5 yildan oshiq staj ega bo'ldim. Undan tashqari oxirgi paytda Akfa kompaniyasining bir loyihasi bor. Shuni ham augment reality bo'yicha qilib berdim. Bu AR deyiladi. Eshitgan bo'lsalaring, ya'ni bu texnologiya nima? Bu texnologiya orqali biz virtual real hayotga virtual obyektlarni olib kiramiz. Sizlarga tasavvur qilish uchun soddaroq bo'lgan misollardan biri, anaqa 3D achkilar bor bilasizlar-a? 3D emas, VR achkilar bor, virtual reality achkilar bor. Achkini taqsangiz, atrofda nimadirlar paydo bo'ladi. Mana shunga o'xshagan texnologiyalar mobil telefon orqali, ekranida mobil telefon kamerasi orqali dunyoni ko'rganingizda, atrof muhitga, o'sha realni atrof muhitga, kameradan ko'rayotgan muhitingizga virtual obyektlar qo'shish imkoniyatini beradi. Mana shu AR deb ataymiz, AR texnologiyalari biz bootcamp kursimizda hozir bundan keyingi slaydlarda ko'rsatamiz. AR bo'yicha 2 yoki 3 ta dona 3 ta loyiha qo'shdik. Ya'ni siz o'z qo'lingiz bilan ushbu kurs davomida AR bo'yicha loyihalarni ishlab chiqasiz. Undan tashqari machine learning bu o'sha sun'iy intellektning bir bo'limi hisoblanadi, ya'ni machine obuchenie deymiz. Machine obuchenie bo'yicha ham qo'shdik, ya'ni o'sha obyektlarni o'qitish bo'yicha ozgina tushunchalar beriladi. O'qitilgan ma'lumotlar asosida, demak, tasvir ma'lumotlarini tahlil qilib ko'ramiz. Так, memory profiling va memory performance. Bu nima degani? Bu masalalar o'zi memorylik bilan bog'liq narsalar. Nima degani? Android programmani o'zi self study qilib, ya'ni o'zi o'rganib qilib ko'rganlar bormi ichlaringizda? Android programma yasab ko'rganlar bor-a? Android programmani endi yasab ko'rganlarda, daj men o'zimda shunday holatlar bo'lgan. Android programma yasab ko'ramiz. Misol uchun aytaylik, mashhur bo'lgan birorta programmani o'zimiz yig'ib ko'rdik, o'xshatib. Lekin bizni programmamiz qo'l bolaligi bilinib qoladi. Bilasizmi? Bilinib qoladi. 100% dizayn o'xshatsangiz ham,
ishlatib ko'rgan odam qo'l bo'ladigan bilib qoladi. O'zimiz qilganimizni bilib qoladi-da. Nega bo'ladi? Sekin ishlaydi, telefonni qizdirib yuboradi, qotib qoladi. Shunga o'xshagan ko'p muammolar bo'ladi. Ya'ni xotirani boshqarish masalalari bor-da. Oddiy elementar narsalar hisobiga bu masala keyin kattalashib ketadi. Siz agar kattaroq loyiha qilib borasiz, uji sizda memoriyalik, ya'ni xotira osilib qolishi degan muammo bor. Xotira bo'yicha problema chiqib boshlaydi. Demak, kursimizda ko'p urg'u beramiz xotira osilib qolishi, ya'ni memoriy bo'yicha performanslarga, ya'ni o'sha ilovamizni yengil ishlashiga ta'sir qiladigan muammolar ko'p chiqiladi. Ya'ni sizga qanday qilib ilovalarni to'g'ri yozish qoidalari o'rgatiladi. Qanday qilib programmani to'g'ri yozamiz? Ya'ni programmani endi o'rgansangiz ham o'xshatib qilasiz. Lekin bu optimal programma bo'lmaydi, tushunyapsiz? Optimizatsiya masalalari o'ziga yarasha qiyinchilik, o'ziga yarasha e'tibor beradigan joylari bor. Endi memoryni profile qilish tullari bor, ularni ishlatib, xotira qanday qilib monitoring qilinadi, ya'ni sizni ilovangiz xotiradan qanaqa joy olyapti, protsessoringiz qanaqa joy olyapti, batareyaga qanaqa ta'sir qilyapti, mana shu narsalarni baholash, mana shu narsalarni ko'rish, qanday qilib bu muammolarni aniqlash, aniqlangan muammolar qanday hal qilinadi. Mana shular haqida gapirib o'tiladi. Git version control system. Bu software engineering instrument hisoblanadi. Software engineering, ya'ni o'zbek tilida dastur injeneri, dastur injeneringni o'qisangiz, dastur injenering, computer engineering man, dastur injeneri, ya'ni programmistlarning instrumenti hisoblanadi. Version control system, ya'ni versiyalarni nazorati sistemasi deb ataladi o'zbek tilida. Biz git deb o'rganganmiz. Git, ya'ni versiya nazorati sistemalari bo'yicha ko'plab turlar, instrumentlar bor. Ulardan o'sha biri Git va eng mashhur o'sha Git sistemasini shu nima deydi? Gitga bog'liq bo'lgan, demak, repository va o'sha version control bizga nazorat qilib beradigan cloudlarga misol GitHub, GitLab, Bitbucket kabi mashhur repositoriylar bor. GitHub haqida eshitgansizlar? Demak, GitHub haqida ham shu o'rgatib boriladi. 23 ta loyiha. Bootcampimizda, demak, 4 oylik bootcampimizda 3 oy Android o'qisak, 23 ta loyiha qilamiz. Chiroyli eshitilar ekan-a? 23 ta loyiha haqida bitta gap aytaymi? 23 ta loyiha qilamiz deganimda programmistlar ham bo'lishi mumkin emas deganda. Sizlar ishonyapsizlarmi shunga? 23 ta loyiha qanaqaligiga bog'liq. Mana shu berilgan rasmlari hozir sizga qo'lingizga ham tarqatib beramiz. 23 ta loyiha nima? 23 ta loyiha oddiy bo'lsa ham uni qilish oson emas. Oddiy bo'lsa ham. Bitta gap aytaymi? Bunga hatto hozir bizni o'qiyotgan o'quvchilar ham ishonmayapti. Sherzod, buni 23 ta loyiha degan nima bilandir solishtirish kerak-da. Dada, hozir ko'rsatamiz uni. Qanaqa loyiha, bir-ikkita namunalar misol uchun. Tushunarli. Biz 23 ta loyiha tarkibida 5-6 dona atrofida sodda loyihalarimiz bor. Sodda loyihalarni ham agar qiziqsangiz o'zingiz qilishga harakat qilib ko'ring. Necha kun yoki necha oy sarflaysiz. Endi undan tashqari bularning ichida murakkablikka ega bo'lgan loyihalar ham mavjud. Misol uchun biz AR bo'yicha aytdim. 3 ta loyiha qo'shdik. Ularni ba'zilari machine learning, ya'ni sun'iy intellekt elementlari va argument reality elementlar bilan boyitilgan. Bundan tashqari onlayn magazinlar qilib ko'ramiz. Payment sistemalari, ya'ni to'lov tizimlari bo'yicha sistema ko'taramiz. Turli xil o'yinlar qilib ko'ramiz. Tak. Bu yerda hukman berilibdi. Qadamlarni o'lchash bo'yicha har xil o'yinlar, elektron kitoblar, mana shunga o'xshagan ilovalar. Hozir ilovalarni to'liq materiallari qo'lingizga beradi. Shuni ko'rib chiqasiz va savollar bo'lsa so'rasangiz bo'ladi. Endi hozir bizda realni o'qib turgan bootcamp o'quvchilarimiz bor. Bu yerga taklif ham qilganmiz ba'zilarini. Nima deydi? Gaplarimiz isbot sifatida. Tak, hozirgi paytda bootcamp o'quvchilarimizda aynan qilgan ilovalarini biz Playmarket joylab boryapmiz. Playmarket nimaligini bilamiz? Android uchun mavjud bo'lgan yagona bozor hisoblanadi, ya'ni ilovalarni olish mumkin bo'lgan yagona joy hisoblanadi. Boshqa joylardan bora programma ko'chirish mumkin bo'lgan.
Lekin bu ofisialni joy hisoblanmaydi. Aynan bitta dona yagona ofisialni joy hisoblanadi. Qolgan joylar Google tomonidan bloklab qo'yiladi yoki mobil telefonlarda ishga tushish taqiqlanadi qolgan joylarda. Antiviruslar qo'ymaydi. Yagona Play Market bozori bo'ladi. Bizda kirgan o'quvchilarimizni har bir bitirayotgan ilovalarini, demak, portfolio sifatida Play Market joylayapmiz. Va bu ilovalarni Play Market standarti bo'yicha, ya'ni xalqaro nima deydi? Sifat bo'yicha joylayapmiz. Masalan, programmani nima deydi? Qo'ldan kelgancha qilib joylab tashlamayapti. Bu tartib qoidalari, o'sha nima deydi? Realni produktlar produkt holatiga keltirib joylayapti. Hozirgi paytda bootcamp o'quvchilarimiz tomonidan joylangan programmalar soni aynan hozirgi kunda 80 ta atrofida, o'zi bilmadim, ya'ni har kuni qo'yib borishyapti. Bundan ham o'sgan bo'lishi mumkin. Keyingi slaydga o'tkazilsa nima qilinadi? Bu yer bularda. Ya'ni bular uyga vazifa, darsda qilinayotgan. Uyga vazifalar, darsda qilinayotgan uyga vazifalarni bitirishib, tamomlashib, Play Market joylab borishyapti. Keyingi o'tkazingchi? Endi qaranglar. Bootcamp haqida ochiq haqiqatlarga to'xtalaylik. Ya'ni bu nima degani? Nima demoqchimiz? Bizni reklamalarimiz ko'rdilaringiz hozirgacha. Ya'ni bootcampimiz 4 oy, tezda programmist bo'lasiz, haliga samolyotingiz bo'ladi, 3-chi oylik olasiz deb nima deydi? Reklamalar qilyapmiz, lekin bootcamp haqida bizda ochiq haqiqatlarimiz bor. Bizni hozir Ma'rufjonni ham chaqiramiz, assistentimiz. Birgalikda, demak, ochiq haqiqatlarni ulashamiz sizlarga. O'rtoqlar, bootcamp kursimiz 4 oyni tashkil qiladi. Haftada 5 kun dars bo'ladi. 4 soatdan darslarimiz umuman olganda o'rtacha 8 soat atrofida darsga vaqt ajratishingiz kerak deganmiz. Lekin hozirgi aynan hozirgi guruhimizda soatlar ozgina yangi guruh bilan farq qiladi. 7:30 da dars boshlanadi ertalab. 8:30 atrofida dars boshlanadi. Kechki payt kechasi 1 gacha dars o'tirishadi bolalarimiz. Agar birgacha dars qilishmasa ulgurishmayapti. Ya'ni shug'ullanish kursimizdagi nima deydi? Bosim, u yerdagi mehnat oson emas. 4 oyda programmist bo'lish oson emas. Biz 4 oy ichida kallangizni ochib, bilimni quyib yopib qo'ya olmaymiz. Tushunarli? Oson emas, o'ziga yarasha mehnati bor demoqchiman. Va haliga o'zingizda shunga kuch-quvvat topa olsangiz, o'qing demoqchiman. Kuch-quvvat topib o'qiyotgan va natijaga erishayotgan bolalar bor. Hozir biz ularni sahnaga taklif qilamiz. Так. Ачык ҳақиқатлари орқага қайтариб тура қолинг. Ачык ҳақиқатлари, демак, кунига 10 соатдан вақт ажратиш керак бўлади. Биз ўқувчиларни компьютерларига ман VacaTime ўрнатишни тавсия қилганман. VacaTime ҳақида эшитмаганлар бўлса, VacaTime бу Android студияга улаш мумкин бўлган плагин ҳисобланади, яъни бу кўп студияларга уланади. VacaTime фақат клавиатурада ёзилган кнопкани босган вақтингизни ҳисоблаб беради. Haftalik o'quvchilarimiz vaqtlari 35 soatdan 50 soatgacha tashkil qilyapti. Bir haftada 50 soatgacha klaviatura bosilyapti, tushunyapsizlar? Shuni tashkil qilyapti, bu oson emas. Sherzod, men qo'shimcha qilib olishim kerak. Endi o'tirsam bolalar gapiradi. Taq qaranglar, bir narsani bu yerda Sherzodda yoki bizni tanimaydiganlarga qisqacha eslatib o'tay. Android bo'yicha haqiqatda Sherzod shu kungacha Realme 50 dan 60 da. O'zi qanaqa bo'ldi? Bir Realme shogirdlaring necha bo'lgan o'quv markazi ochganimizda, boshlaganimizda shogirdlaring nechta desam, uncha buncha deb aytdim, bitta spesifika qilib sana. Realme ishlab yurganlarni, o'qitganlarini emas. Kimdir o'qigan, ishga kirmagan, Realme dasturchi bo'lib ishlab yurganlarni sanaganimizda 60 tacha chiqqan edi. 60 tacha chiqqan. O'zbekistonda mana kim agar Androidga qilsa, hammalari o'zlaringiz uchun bir nozik nuqta bu. Kriteriya yoki belgi, o'lchov, tarozi. Qay kimni tanaysizlar 60 ta shogird chiqargan. Trik ular mana hozir bir 3-4 tasini ko'rsatdik. Hozir yana mana bu yerda bizlar brochuralar tarqatadi. O'sha trik sizlarga o'xshagan yoshlar, balkim tengqurlaring bosh 60 tasi Androidchi. Keyin Androidchi bo'lib ishlab turib, keyin Flutterga o'tib ketgan, Androidchi bo'lib ishlab turib, backend ko'rgan, lekin asosiy nimani Sherzoddan boshlagan, boshqa qilgan. Men nima uchun hozir buni aytmoqchiman? Sherzodda bitta xususiyat bor. Men hozir kecha bolalar bilan sal hazillashib aytdim. Bunaqa narsa men o'zimda ham bo'lgan. Nima uchun bu o'zi boy aytgandek dasturchi ekan, xalqaro kompaniyalarda ishlagan ekan, boshqa qilgan ekan, nima uchun yana haqiqatda dars o'tyapti? Ha? Bu yerda pul uchun ham emas bu. Bu yerda bir ichida bir nima bor-da? Men zo'rman degan narsa bor. Ochiqchasini aytaman. Mana hozir kim dasturchi bo'laman desa, men zo'r dasturchi bo'laman deydi. Kim o'qituvchi bo'lsa, men zo'r o'qituvchi. Shunaqa, ya'ni general bo'lishni orzu qilmagan soldat dedi. Soldat emas degan gap bor, to'g'rimi?
O bu Sherzodni men zo'rman degan narsani biz to'g'ri yo'naltirib yubordik xolos. Qilgan ishimiz haqiqatda zo'r Androidchi va zo'r ustoz bo'lasan deb. Bundan kimga foyda? Xalqqa foydada. Misol uchun men zo'r Androidchiman, men zo'r ustoz bo'laman deb zo'r shogird chiqarishim kerak. Bu yerda ja sizlarni sevgan emas, men zo'r bo'lay deb. Mana bu 23 ta loyihani tiqqan. Birinchi marta 13 ta edi. 13 tani o'zi yetib ortardi. Boshqa o'quv markazlariga borib so'nanglar, men Android kursida o'qsam, nechta proyekt qilaman? Ana Gita deganda o'zicha nechtadir qo'yayotgan ekan, ustozingiz nechta shogird chiqargan? Xo'p, mayli, siz o'zi dasturchi bo'lish bu alohida kasb. Ustoz pedagog bo'lish bu alohida kasb. Ustozlik, dasturchilik bilan pedagogikani birlashtirishlik bu juda ham nodir kam odamda bo'lib ketadi-da. Tushunarlimi? Shuning uchun Sherzodni qobiliyatini nima qildik? Bu to'g'ri ma'noda yo'naltirdik, ya'ni bu yaxshilik yo'lida musobaqalash. Agar kim oralaringizda haqiqatda qudrat aka, shoirdingiz Sherzodda zo'ri bor ekan degan odam top kelsalaring, ha? Men uni yonimga ishga olaman. Kerak bo'lsa haqiqatda shunaqa odam chiqsa, buni aytmoqchimasin, mayli aytaman, 10 million so'm pul mukofoti bor. Qanaqa kriteriyalar bor? Haqiqatda 60 tadan ko'p o'zi o'qitgan shogirdlar uni tasdiq tan olsin, men ustozim deb. Birinchi kriteriya. Ikkinchi kriteriyamiz bu uchta kriteriyamiz bor edi-ku. Ikkinchi kriteriyamiz haqiqatda o'qitib yurgan bo'lsa, o'quv programmasi mana bu 23 ta proyektdan ko'p bo'lishi kerak. Endi mayli aslida 10 boshqa bo'lishi ham mumkin-ku. Shogirdlar o'zi nima? Shogirdlari tuzgan proyektlar Sherzodni qo'y bo'lsin. 80 tadan ko'p bo'lsin. Bular 100 ta qilamiz, boshqa qilamiz. Mana shu 3 ta kriteriya bo'yicha qidiringlar. Men yana bitta narsa nima uchun aytmoqchimanman? Sherzod haqiqatda zo'r bo'lamiz, eng zo'r bo'lamiz deb harakat qilyapti, boshqa qilyapti. Ya'ni qanaqa ma'nodaki yaxshilik yo'lida. Yaxshilik yo'lida musobaqalashinglar. Kim qo'lidan kelsa bundan zo'rini qilsin. Endi bir narsa bor. Bu 23 ta loyihani zo'r bo'lamiz, zo'r o'qitamiz deb Sherzodni nomi chiqyapti. Ha? Lekin bu xuddi aysbergga o'xshaydi. Undan bir qismi ko'ringan, 9 qismi bor. Kel bu yoqqa. Mana bolani hech kim tanimaydi. Agar shu bola bo'lmasa, bootcamp ham yo'q, Sherzod ham yo'q. To'g'risida buni o'qib turgan bolalar aytadi. Turinglar, bootcampda o'qiyotgan kim bor? Turinglar, bootcampda o'qiganlar. Mani gapim to'g'rimi, noto'g'rimi? Agar mana shu bola bo'lmasa, bootcamp ham yo'q, Sherzod ham yo'q. Endi to'g'ri, u general. Generalsiz armiya armiya emas deydi. Armiyasiz general nima degandek, mana hozir haqiqatdan aytadi. O'sha o'tiringlar endi. 4 oyda nimada dastur chiqamiz deb u manzur bo'laman, aytyapman-da, 13 ta qilgin. Boshqa o'quv markazlar 2 ta ham qilmayapti. Shundoq ham zo'r bo'lsan, yo'q, 13 ta qilaman. Haqiqatda mumkin bo'lmay, qani necha foiz bachar biladi va bu jabr og'irlik qanchalik tushdi? Bir qarsakchalinglar, bu o'zi aytib bersin. Aprel oylarida shu yilning aprel oylarida Sherzodga gaplashdikmiz. Taklif qilishdi, o'sha bootcampni praktika qismiga olib borasan deb. O'z dars o'tishga o'zim inchish olmadim, yordam beraman, qo'llab-quvvatlayman dedilar. Xo'p, deb rozi bo'lib, keyin mana bed rozi bo'lishimga yana qiziqtirgan boshqa savollardan bittasi 23 ta application qilish mumkinligiga ishonmagan dasturlardan bittasiman bo'laman. O'zini majburlayapti-da, o'zi ishonmaydi, majburlayapti shu ishga. Men ishonmaganman o'sha paytda. Keyin hozirgi kunda endi O'zbekiston trend kechib kelayotgan augmented reality, machine learning, sun'iy intellekt asoslangan texnologiyalarni qo'llab o'rgatish jarayoni taklif qilinganda ishlab turgan joyimdan vaqtincha bo'shab turib,
bootcamp'ga qo'shilishga rozi bo'lganman. Va shu jarayonni realni o'zim his qilmoqchi bo'lganman. Ya'ni tashqaridan eshitib yoki bolalardan eshitmadan o'zim his qilmoqchi bo'lib rozi bo'lganman. Bu jarayon iyul oylarida boshlangan. Bu jarayon prosesni tahqiq boshidan o'tgan qiyinchilik ko'rganlar yaxshi tushunishadi. 20 ta application qilish muammolarini. Xo'p. Sizda Java kursi boshlanganda uncha qiyinchiliklar bo'lmagan boshida. Qiyinchilik bo'lmagan deganda ko'pchilik bola algoritm oldini o'qib kelgan, taxtani tugatgan, shuning o'xshagan vaziyatlar bo'lgan uchun shu paytda algoritmni o'qiganmiz, qo'shimcha tayyorlanganmiz. Android o'tgandan keyin sizlarning muammolar chiqib boshlagan. Bizda to'g'ri kelgan vaziyatda 8 soat, 10 soat davom onlayn Zoom'da savollarni ko'rib, shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Yana o'zlari ham aytib o'tishadi. Shezdagi savolni tushuntirib beradilar, muammolarni hal qilib beradilar, lekin talab ham shunga yarasha. Bolalarda kechqurun soat 12da ham to'g'ri savol chiqib qolgan. Zoom qilganmiz, qo'ldan kelgancha yordam berganmiz. Ikki emas, 20 ta application qilish davomida bolalarga berilayotgan vazifalarni dars bergan ekan Shezdagi aytganman-da, sal vazifani yengillashtiraylik, qilish qiyin. Yoki shunaqa deganda Shezdagi aytgan, yo'q, talab qancha qattiq bo'lsa, intizom ko'rgan ishlar shuncha yaxshi bo'ladi keyinchalik. Hozirgi kunda men 2017 yilda ishga kirishga harakat qilganman. O'sha paytda menda savol-javobda yoki boshqasida muammo bo'lmagan, lekin hozirgi kunda oyliklar yoki boshqasida ko'tarilgan mayli, lekin shunga yarasha talab ham ko'tarilganda. O'sha 2-3 yil oldingi talab bilan ishxona ish beruvchidan talab hozirgi kundan bir xil emas. Shunday shu yerda yaxshi fikr aytdi. Hozirgi kunda dasturchilarni o'z ish faoliyatini saqlab qolish yoki saqlab qolish o'zi qiyin, ishga kirish jarayoni undan ham qiyin bo'lib qolyapti. Hozirgi kunda yugursang, bir joyda to'xtab qolasan. To'xtasang yoki sekin yursang, voqeaga ketasan. Biror narsa YouTube'da erishish uchun, masalan, 4 oyda dasturchi bo'lish yoki boshqa muammolarni hal qila olish uchun ikkala yugurish kerak. Shuning uchun bosimni kamaytirmaymiz. Bu bolalar keyinchalik sezsalar, hozir keyinchalik yuratgan bilan yaxshi natijaga erishiladi. Degan bolalar o'zi menga aytishgan ba'zida qiyinchilik bo'lyapti desa, vaqtni kamaytiradi yoki boshqa deganda men qo'limdan kelgancha yordam beraman, lekin men Shezdagi fikrlarga qo'shilaman, chunki bu yo'l ishga kirish jarayoni qiyinlashadi, osonlashmaydi. Shunga bolalarga uzoqdan bekram tayyordan berib turadi, shaxsan bo'laman. Rahmat. Rahmat. Shu o'qish jarayonida yig'lagan bolalar bo'ldimi yo'qmi? Yig'lash darajasi yaqinlashgan. Ya'ni rahmat, rahmat. Endi hozir men yana bir narsani aytay, bu his qilishlaringiz uchun. Rahmat, o'tirsangiz bo'ladi. Bu tadbirimizga bootcampdan bolalardan ham realni ular ham kelib gapirsin. Biz faqat o'zimiz maqtay olmaylik deb bootcampga bolalarni kelib gapirishligini iltimos qilganimizda bilasizlarmi? E'tiroz bildirishgan, bormayman degan. Ibrohim, nima uchun kelmayman degansan? Ayo, haqiqatni aytaman, biz samimiy bo'lamiz ham. Kel desa, nimaga e'tiroz bildirgansan? Kel. Nimaga e'tiroz bildirgansan? E'tiroz balki o'zi aytib beradi, men qisqacha aytaman, men bormayman, proyekt qilishim kerak degan. 23 ta loyiha bularga shu darajada gurus bo'lgan, bunaqangi tadbirlarga kelishlik bular uchun vaqt yo'qotishlik. Bundan tashqari Muhammad Ali Rahimberganov degan yigit ham bor. Unga ham taklif qilganimcha, u ham atkaz qilgan. Ha desa, mani shuncha proyektlarim bor. Ya'ni bular texnik qarzda. Texnik qarz degani ishxonaga kirsalaring bilasizlar, programmistlar o'yinni chapda qilib kod yozadi, ishlab turadi-da. Ustiga qurib ketaversa, qurib ketaversa qulaydi u. Shuning uchun bu texnik qarzini yopish kerak. Bular hozir texnik qarzda ishlayapti. Nima uchun kelmoqchi masada yana qo'shimcha nimalarni gapirmoqchi bo'lsa, hozir Ibrohimni o'zida eshitamiz, o'zini tanishtirib. Oldin savolga javob bering. Assalomu alaykum. Men sizdan Sulaymon Ibrohimdan, Toshkent shahridanman. Xo'p, kelmasligim sababi chunki Shahzoda domla vazifalar bergan edilar. O'shani bajarish kerak, bajarmasak gap ishlamaymiz. Shuning uchun sabab shu bo'lgan edi-da, siz sabablardan biri. Rahmat. Endi o'zingizni to'liq tanishtirib, dil izhorlaringiz bo'lsa. Xo'p, o'zim bootcamp yo'nalishida o'qiyman, Shahzoda domla qo'llarida. Hozirgi kunda 3-chi oy tugayapti, 4-chi oyga ketamiz. Apply qilamiz har xil. O'zi darslarimiz boshlanishi o'z onlayn offlayn anaqa aytib bering, men o'z bir ozgina anaqa bo'laman-da. Dangasaroq bo'laman. Chunki ertalab turishmanga yoqmaydi, masalan, ertalab turib, ya'ni borish.
Ben dedim ki Hollywood'da mesela ders boşanırsa yarım saat altın tursam ama ülkülemedi ders boşanınca. Programımızda bize hem mesela dengesi olaydı. Yengeliyim aslında. Mesela offline olsam ben borç çıkarı, transportta borçlamak istesem kılınç borçlamak yeterli yapışı profka olaydı. Ucuz olaydı, ben yok kaldı online'da. Hazırca şu. Online bootcamp hakkında gapirib beringchi sizga. Savol berib turayman sizga. O'zimdan bootcamp guruhida o'qishga munosabatsiz qanaqa? Bootcamp guruhida o'qiman, bootcamp o'qishda. Nima afzalligi, nima kamchiligi bor? Kamchiligi bor. Keyin aynan online bootcamp hakkında gapirib bersiz. Keyin avval bootcamp hakkında gapiring. O'z odatiy kursda o'qigan yaxshimi, bootcamp o'qigan yaxshimi? Xo'p, bootcamp. Bootcamp rost etsam, bootcamp rost etsam, odam ishlayotgan bo'lsa, yoki qanaqadir ishi bo'ladigan bo'lsa, menimcha bo'shagani ma'qul. Chunki ulgura olmaydi. O'zimda bo'lgan praktika, umuman sarishini odam bo'sh bo'lishi kerak. Shuna qilsa ulgura olmaydi. Chunki bu yerda eplay qilishimiz kerak, yangi mavzularni o'zlashtirishimiz kerak. Shuna hisobiga odam ulgura olmaydi. Fizik ulgura olmaydi. Qolishim kerak. Shuning uchun bootcamp etos, oddiy kurs bilan bootcamp farqi menimcha bootcamp disiplinaga o'rgatadi. Chunki ma'lum vaqt talab qilish kerak, lekin oddiy kursdan ancha bemalol olib qolasiz. Sanç farkı sekiyor. Disiplinler. Online bootcamp okuş kanakam bu sizde yanda? Online bootcamp okuş. Birinci dem, haraç ettiğim oldun olaydı. Transport, mesela boraz, oraz açıp olaydı. Ola aytıldı. Google Play'de ne işte play turdu? Ben de hazır ikinde 8'de. İki, yani iki tersi koyuladım oraya yakında. Demek ki kem? Kem. Aytın, demek ki kem? Kemliğin sebebi En çok kıynagan proyekt qaysi bo'ldi? Boshda proyektlar tekis ketadi, bemalol olib ketadik. Qiyinlashdi, o'shaning uchun ana har xil muammolar ham chiqadi. Bizga ko'rmagan. Masalan, Mardonov tekshirish kelsa, har xil aytib beradi, mashina shu muammolari bor. Biz ko'ra olmaymiz, masalan, o'zlari aytadi, developer o'zini appini qiynamaydi deydilar. Shuna qiyinlik qilar to'xtashinglar. Oxirgi sinfda esingizda qolganini aytib bering, bitta. Oxirgi kamchiligingiz, ha? Oxirgi kamchiligi kechagi esingizda qolganida. Kamchiliklar ko'p deb o'ylayapman. Xo'p, kamchilik shunda bo'ldi, menda oxirgi qotganim notificationlarda, shunda endi masalan servislarda shu edi. Hozir gidan. Assalomu alaykum. Men Rahimjon Muhammadali, Toshkent shahrining 246 maktabida o'qiyman, 8 sinfman. O'zbek tilimda muammo bo'lishi mumkin, chunki rus maktabda o'qiyman. Shu sizdan odamlar bilan kam muloqotda bo'laman, chunki so'zlarni unutib qo'yishim mumkin. Gapiring, zo'r. Savol bering. Dasturlashga qachon qiziqqansiz? Bizni guruhimizdagi eng yosh o'quvchimiz yosh bo'lib turib ham qiynalmayapsizmi? Yo'q. Atrofimdagi qarindoshlarim ko'pchisi dasturchi bo'lgan. Shunga yoshligimdan dasturchilik emas, balki dasturchi bo'lishga qiziqishim juda kuchli bo'lgan. Yoshligimdan kichik-kichik narsalar qilganman. Va hozirgacha algoritmdan bilimim bo'lgan va Android bootcamp boshlanishidan oldin talablarga javob bera oladigan bo'lgan uchun o'qiyapman hozir. Muammolarsiz. Sinfdoshing bilan nima voqea bo'lgan? Shuni gapirib ber. Yoshligimdan qilib kelayotganim uchun maktabda endi baribir yaqin o'rtoqlar bo'ladi. Menda juda kam bo'lgan. Aniqroq men bilan kelishadiganlar kam bo'lgan. Shunga o'zimni hayotimni yetib berardim. U dasturchi chalayam dasturchiligini bilardi. Shunga u yetib qoldi bir kuni. Telefonga dastur qilib bila olasanmi deb so'rab qoldi. Men o'sha paytda Java C++ dan Java ga o'tayotgan edim mustaqil. Abdurrahmon Rahimovning mita masalasidan. O'shanda qilib ko'raman degandim. Keyin uyga borgandim. Uyga borganimda kompyuter ochib onlayn, ya'ni internetdan narsa o'qiyotganimda shu telefonga aynan Java tilida yozilar ekan, shunda men ham Java o'tganim uchun qiziqib qoldim.
Keyin yana da chuqurroq o'rgansam, telefonga Android Studio'da dastur yozilarkan, o'sha kuni Android Studio'ni o'rnatib, o'qishni boshladim. Keyin u hozirgi ustozim bilan o'sha payt aloqam bor edi. O'sha payt Udemy'dan kurs sotib olgan edik. O'shadan videosini ko'rib o'rganayotgan edim. Yangi dastur qo'yotgan edim. Interfeysi men ishqim atrofimdagilarga yoqardi. Keyin ustozim keldi-da, u bu narsani bosib telefondan planshetga o'tirganda hammasi neto bo'lib ketdi, buzilib ketdi. O'shanda yengil Androidda ishlash to'xtatib qo'ygandim, hozir yana boshlayapman. Shu muammolarni hozir tushunishni boshlayapman. Self study bilan kurs to'g'rishlikdi. Nima afzal kamchiliklar bor? Kecha Android Bootcamp sarf hisobi degan video boshlanishida taxminan 3 ro sotildi. Menda shunaqa muammo bo'ldi. Uni shu bizning ma'rifat ustozimizga berganda ular qiynalib qoldi, ya'ni topa olmadik muammoni. Keyin shu ubuna saqlab ko'rsam, Kotlinning muammosi ekan. Ya'ni bizga, ya'ni Kotlinni qarasak, Java'ga qaraganda u dasturchi uchun yengillik beradi. Shu yengillik meni muammomga olib kelgan ekan. Shu agarda shu yerda menimcha self study qilgan odam bo'lsa, shu dasturni to'xtatib qo'ygan bo'lar edi. Qancha muammo, eng og'ir, eng ko'p uzoq vaqt olgan, senga ustozingdan eng ko'p so'kish eshittirgan apping qaysi birisi edi? 4 tarasi bitta so'z o'ynaydi. Uni qilgandim. Lekin boshqa dasturlarni, ya'ni bizda har kuni yangi narsalar o'rgatiladi. Eski narsaga muammolar qolmaydi, shuning uchun o'sha kuni yopib ketish kerak, lekin o'sha kuni yopganman. Dizaynda muammolar bo'lgan, unga yaxshi e'tibor bermaganman. Keyin mana bu vaqt o'tdi, orada 2-3 hafta o'tdi. Shu dasturdan keyingilarini topshirganman, lekin qachon shunga kelganda ustoz so'rab qoldi. Nega qilmading deb, shunda vaqtim bo'lmadi desam, 3-4 haftadan beri vaqting bo'lmadim deb so'kishni boshladi-da. Keyin o'z haftasiga necha soat kod yozasiz? Odatda 40 soat yozaman. Qachon ustoz kamroq nazariyada odatda shunday bo'lsa, o'tadi. Shular nazariya kamroq bo'lganda 32 yil tushib qoladi. Ko'proq bo'lganda 50 gacha chiqadi. Oxir hafta 51 ga chiqdi o'zlari. Google Play da nechta dasturingiz bor? Hozir 6 ta dastur bor. Hisobda 11 ta bo'lishi kerak. Siz o'zingiz dasturchiman deb o'ylaysizmi? Yo'q. Muhammad Aliga savol bermoqchi edim. Muhammad Ali hali maktabda o'qiydi-da. Ya'ni kimdir mendan dastur chiqadimi deyotgan bo'lsangiz, maktabni bitirgan bo'lsangiz, demak, ana chiqish kerak, chunki maktab o'qishdan chiqyapti. Muhammad Ali uyquga to'yyapsizmi? Bu savolga javob bermasam kerak. Muhammad Ali kechasi ham soat 2 da ham, 3 da ham savol yo'lab turadi ba'zi paytlarda. Keyin ertalab darsimizga zo'rg'a turib olasiz-da. 5 minut oldin tursa kerak. Bootcampimizda haligi nima deydi? Qahramonlaridan-da. Rahmat Muhammad Ali sizga. Toshkent axborot texnologiyalar universiteti 3-chi bosqich talabasiman. Men shu bootcamp kursida offline onlayn tarzda Sherzod Beydomlarni bo'ldi tasvir olib kelyapman. Onlayn kursini avzarliklari shu borib kelish muammosi bo'lardi. Oldin offline qatnashganman, borib kelish uzoq bo'lardi, ham viloyatda bo'lganlarga Toshkent kelish majburiy bo'lardi. Asadbek, bizda onlaynni bolalar tarsab qolishdi eshitdi. Hozir bularga qiziqdi. Masalan, Toroyda programmist qilamiz deyapmiz-a. Bitirib yaxshi oylik olasizlar deyapmiz, to'g'rimi? Shu rostmi, ishonasizmi shunga? Keyin anaqa 4 soatdan 8 soatdan o'qiysizlar deyapmiz. Bu bular haqida bular nima deysiz? Siz fizik qilib ko'rgan odamsiz-da. Shular haqida gapiring, keyin anaqa maqtamang, yashirmang, faqat haqiqatni ayting. Minuslar, siz faqat minuslarni gapiring. Filuslarni ham aytaman. Filuslar kerakman, faqat minuslarni gapiring. Bu 4 soat deganim eng kamida 4 soat o'tiladi. Bu yolg'on deydi, haqiqatan yolg'on. Eng kam 4 soat.
Şu nazariyasının özü 4 saat. Hala amali tutuladı. Abitten ki. En köpü 2-3 gece yapıp gittiler. Derslerimiz. Gece yasa hakkında yapacaksınız. 2-3 gece yapıp gittiler. Vazife köpü baydı. Neste programımız bir çıktı hazır demek istiyorsunuz da? Hazır vakitte 8. Çıkıp oldu. Nestesini koyuş gibi başlayacağız çocuk. 3'te. Cami 11 tane koyul yaptı. Koyuluş cereyanında. Koyan kaçan bir tanesi. Kaysa noktada afsuslangansız maşı bootcamp'te okuyarken barbir adam bir afsuslan var. Hemşe hayat güzel maftunkar bulur muydu? Kaysa noktada da bir caniz yetip gitken kaçan ne için? Buldu mu şuna kadar? Yok. Kup kup bugün sayı İslam'ı yazın ya. Yok, her gün yeri talep yetti yarım derdi biz. İşte yok, maksat. Kuşlu bir yöntemin ne kadar nasıl bulamadım. Hazır kayırda okuysa mı, işliyse mi? Taşkent Akhori Teknolojilerde üçüncü basıştan alıyorsun. Üçüncü kursuz ha? Okuşu bulan kıynelme yapsın mı? Yok. Rahmat. Rahmat. Selamun Aleyküm. Ben Naci Tasrar. Başkent Bora Teknoloji Üniversitesi'nde bitiriş kursu sanatasının içerisindeki de ikinci kursdan offline dersler başladı. Karantin tüfeğiyle o kadar işe nacil oynayalım ben. Dördüncü kursu ilk yılı dostlarım manfaat tarafından motivasyon alıp bunlar masnahatlılar. İçerisindeki bootcamp dersleri koşmayalım ben. Hazır şu bootcamp derslerinin mecburiyetleri, bir de kendi vakit acayip zaruri yanına geldiğim altına. Bootcamp dersinin başına geldiğinde o'zim ishlardim viloyatda va maqsadim ham ishlab ham o'qish bo'lgan, lekin ikkinchi oyga kelib darslarga ulgurolmay qolganman. Shunda sinfdagi talab qo'yishgan yo ish yo o'qish. Shu paytda men darsni tanlab o'qishni davom ettirdim. Darsimizda talablar qat'iy bo'ladi, vazifalar ham jo'natilishi va matematika jo'natilishi kerak bo'ladi. Vazifalarni bajarmagan yoki tavakkal bo'lmaganda ma'muriyat qat'iy chora ko'radi. Buni misol qilib, kursimiz boshlanganida guruhda 25 ta talaba bo'lgan, hozirga kelib 11 taga tushib qoldi. Bundan aytmoqchi bo'lganim, kursda faqat o'qish emas, haqiqiy dasturchi bo'lib chiqish. Maqsad, o'quv markazi. Rahmat. Так, hozir bizda yana bitta speakerimiz bor. Bu bola Yaponiyada yashashadi. Yaponiyada ishlab o'qishadi. Hozir ular bilan aloqaga kirib olganimizcha ozgina gapirib turaman. Nima uchun yarimi to'kilib ketdi? Shu savolga javob bering. 25 ta pahlavon boshlagan ekan. Так, bootcampga qiziquvchilar, ya'ni dasturchi bo'lishga qiziqayotganlarga, bizda qiziqayotganlar ko'p keldi. İmtihon topshirib kirishdi. Kirish imtihonlari bo'ladi albatta. İmtihon topshirib kirishgandan keyin dastlabki sinov haftasi bo'ladi. Sinov haftasida demak saralash haftalarimiz bor. Bu 2-3 haftani tashkil qiladi. 2-3 hafta davomida o'quvchilarimiz yig'ilishni boshlashdi. Asosiy sababi bizda bo'lsa kerak, chunki biz 4 soatdan 8 soatgacha deganmiz. Ular 4 soat o'qiyman, qolgan paytda ishlayman degan ko'pchilik oilali yoki ishi bor, daje guruhimizda Android dasturchi bo'lib ishlaydigan bolalar ham kelishgan. Realni Android dasturchi bo'lib ishlaydigan bolalar kelishgan. 3 ta edi, bittasi qoldi adashmasam, ikkitasi safimiz tark etdi. Ya'ni shunaqa holat bo'ldi. Vaqtni to'g'ri taqsimlamaslik, ya'ni bizga ko'p vaqt ajratish kerak, ko'p shug'ullanish kerak. O'zlashtirish olmay qolishdi, eplasha olmay qolishdi. Asosiy sababi salohiyatdan bo'lmadi. Chunki kirishni imtihon qilib olganimizda ko'pchilikdi. Vaqtni taqsimlashdan bo'ldi. Shunda biz hozir hozirgi paytda, ya'ni bu nima deydi? Amaliyotda ko'rganimizdan keyin, tajribamizdan o'tganimizdan keyin, agar sizda qo'shimcha mashg'ulotingiz bo'ladigan bo'lsa, kursda o'qish sizga juda qiyinchilik tug'diradi. Eplay olmaydigan holatga kelasiz, chunki 11 ta o'quvchimiz shu holatga keldi. 11 ta atrofida o'quvchimiz shu holatga kelishdi. Sabab o'sha to'liq vaqt ajratmaslik. Bizda ingliz tili o'qituvchilari bor edi. Ingliz tilidan o'qituvchilik qilishardi darsdan tashqari. Darsdan keyin o'zini darsiga tayyorlanish kerak, o'quvchilar bilan shug'ullanish kerak. Shunday qilib vaqtlari ulgurmay qoldi, vazifalar vaqtda qila olmay qoldi, epla olmay qoldi. Mana shunday qilib ularga ogohlantirishlar berdik. Ko'pchiligiga yo ishni o'qish tanlashingiz kerak dedik. Bizda mana o'qish tanlaganlar shu yerda, ishni tanlaganlar ketishga majbur bo'lishdi, chunki ishni tanlashga majbur edi, masalan oilali, bola chaqasi bor. Ular majbur bo'lib qolishdi.
Bizda o'rtoqlar xorijiy davlatda ishlab turgan 3 yo 4 ta o'quvchimiz bor edi. Ulardan bittasi Nur Muhammad. Assalomu alaykum. Ismim Nur Muhammad, Andijondanman. Hozir Tokioda yashayman. 3 yil turib qolib, kelganimizga o'qishimiz bor, o'qishimiz tugadi. Endi shahar katta xolasa. Xo'sh, Android kursini dastlabki kelimi Dog'onozda yo'lman. Otigada dedi 5 oy oldin dastlabki kelimlarni undan beyog'a Rahmat, Nur Muhammad, sizga savolimiz bor edi. Hozirgi paytda nechta ilovangiz Playmark'ga qo'yildi, nechtasi qo'yilish jarayonida? Tushunarli, rahmat. Tushunarli, rahmat. Nur Muhammad, savollaring bormi? Assalomu alaykum, Nur Muhammad, nimaga o'ntamas? Hazırlaştım, rahmat. Kudratman, tanıdayım mı? Nur Muhammad. İşlerge olma. Rahmat, sağ olun iyiler. İşke kirgenden bir intervju veresin, ben şöyle bir görürsün. Yani izge çakırı olarsınız, bootcamp'da bir de kızı kuşularını Japonya'ya. Benimce Kotlin'de en yukarı iş vurdu, Japonya'da Kotlin bu işiydi. Sıla ders başlayanlarında bir analiz kıyandı, istesiniz. Çünkü Japonya'nın özleri kaçtı, söz bu olan. Sağ olun, katta rahmat. Так, endi GITA dasturchilar akademiyasida aynan bootcamp va Android kurslari bo'yicha o'quv rejamimiz haqida gapirib o'tmoqchiman. Так, men o'quv rejani qatdan olaman. Ya'ni biz o'qitadigan o'quv rejani qatdan olamiz va bizda o'quvchilar nima uchun muvaffaqiyatga erishyapti? Men shu haqida gapirib bermoqchiman. Bugungi kunda men o'zim boy bu seminarda boshda aytib o'tdim, 700 dan ortiq joyga ish almashtirganman. Bundan tashqari adashmasam 20 dan ortiq kompaniyaga rezyume topshirganman va topshirib kelyapman. Daje har 2 oyda mana shu oyning o'zida 2 ta kompaniyaga rezyume topshirganman. U yerda suhbatdan o'taman. Misol uchun ishga kirish uchun emas, suhbat o'tib, bugungi kunda nima so'ralyapti talab? Nimalar kerakda ish beruvchilarga? Demak, ish rejalarimiz doimiy yangilanib turibdi. Bundan tashqari, men o'zim IT kompaniyalarda, aynan o'zim ishlayotgan IT kompaniyalarda ishga kelganlarni suhbat qilaman. Suhbat qilib, suhbatlar olib olamiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda bozorga nima kerakligi haqida yangiliklardan xabardor bo'lib turaman va ish rejamizni shunga qarab o'zgartirib boramiz. Android'ga dasturchilarni oyligi, buni yaqinda yana statistikani o'rgandim. Bugungi kunda ishga kirganlarda minimum holatda 400-500 dollarni deb o'quvchilarim shunaqa deb aytishyapti, yaqinda ishga kirganlar, ya'ni minimum oyliklari 400-500 dollarni boshlab ishga kirdik degan. Men o'zi bu narsani 200-300 dollar deb aytib yurardim, lekin O'zbekistonga shu xalqaro kompaniyalar kirib kelishi bilan oylik maoshlarni ochib yuborgan. Bizada oxirgi kompaniyalarda shunaqa masala bo'ldi-da, bolalar kelyapti.
kompaniya ishni berish kerak, qilib berish kerak, shuni yapmiz. Eng nima deydi, minimum tayyor kadr degan talab qanaqa? Bizga mana qanaqa oynalar kerak, mana qanaqa qismlar bo'lish kerak, mana knopka bo'lsa, mana bajarish kerak. Mana dizayn, mana eski programmamiz kodi, shunga yangi oyna qo'shib, yangi davom etish kerak degan talab beradi. Shuni qila oladigan kadr kerak. Ya'ni qo'lida programma qilib yurgan odam kerak. Tayyor kadr kerak. Tayyor kadr bo'lsangiz, misol uchun mavzu suhbat qildim. $600, $800 dan bolalar ishga qabul qildik. Kelgan bolalarni 2 yo 3 programmasi bor edi. Biz hozir 23 programma qildirib bolalarga. Ya'ni bu degani bularni katta kichigina degan albatta ahamiyati qanchadir miqdorda bor, qanchadir miqdorda yo'q. 23 programmani siz qilgan bo'lsangiz, men sizni ishga olardim. Chunki 23 programmani qilish jarayonida nima deydi? Siz ancha tajribaga ega bo'lasiz-da. Chunki 2-3 programmani bitirgan odam ham qo'lidan ish kelyapti. Siz 23 loyihani qiladigan bo'lsangiz, mana bu yerda Android bo'yicha ishlar, mana bu yerda mana Android developer, middle developer so'rayapti. Jing Technology bu firma Hamid Olimjon metrosining oldida joylashgan. Mana o'zim ham bir suhbatga borganman. 10 million so'mdan boshlab oylik berar ekan. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, 3 yildan 6 yilgacha ofti bo'lsin deyapti, ko'ryapsiz-a? Men 1 yil optim bo'lgan paytda mana shunaqa firmalarga borib ishlaganman. Nima degani bu? Mana bizda shunaqa holat bo'lyapti. 5 oyda yoki 4 oyda bizni bitiryapti o'quvchilarimiz. Bitirib ishga kirishyapti, lekin o'shalar ishga kirgan joyga yozishgan 2 yil yoki undan ko'p tajribasi bo'lsin yoki 1 yil undan ko'p tajribasi bo'lsin. Chunki normal holatda ustoz topishadi, topishmaydi. Normal holatda o'quvchilar aynan biz bitirib chiqarayotgan bilim ko'nikmaga odatiy holatda, masalan, erkin o'zingiz erkin tutsangiz, 1 yil 2 yilda erishasiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun siz qo'rqmasdan 1 yil 2 yil degan ish o'rinlarga borib bemalol topshirsangiz bo'ladi kursni bitirgandan keyin. Chunki bizda kanalimizga kirib ko'rsangiz bo'ladi yoki siz qo'llaringizga nima beramiz? 60 dan ortiq dasturchilar bitirib chiqishgan, ular hammasi ishga kirib ishlashgan. Ularning ishxonasi ham shunaqa nima qilingan. Mana bu yerda mana Express 24 kompaniyasi 2000-2500 dollarlik oylik taklif qilishibdi. Endi bu yerda middle va seniorlar so'ralgan. Ularda ozgina kursni bitirishingizga, misol uchun tajribangiz bo'lmasligi mumkin, lekin yuqoridagi kompaniyada ozgina ishlab turib yo'qotsangiz bo'ladi. O'zbekistondagi oyliklar bilan o'rtoqlar. Realni hozirgi paytda aynan so'ralayotgan. Mana Flutter bo'yicha ham oylik bor ekan. Ozgina ko'taring. Flutter bo'yicha so'rashibdi. Abbos, Flutter ishga tushganiga qancha bo'ldi? Necha yil bo'ldi? Stabil bo'lganiga? 18 yil stabil bo'ldi. O'zbekiston uchun 1 yilcha bo'ldi, 1 yil 1.5 yil. 1 yil 1.5 yil bo'ldi O'zbekiston kirib kelganiga. Lekin bu yerda 3 yildan ko'p opti bo'lish kerak deyapdi. Qanday bu? Bu qiziq bo'lganda, menda shunaqa holat bo'lgan. Abbos, siz ham ko'rganmisiz? Flutter 2018-yilda release bo'lgan bo'lsa, 3 yil opti so'ragan o'sha paytda ham, bilasizmi? Umuman dasturlash sohasida bo'lish kerak. Da, bu yerda agar siz, misol uchun shunaqa holatlar bo'ladi, bizda mana Abbos ham Androidchi bo'lgan boshida, to'g'rimi? Androiddan o'tgan, ya'ni siz bitta sohani mukammal o'rganadigan bo'lsangiz, ikkinchi sohani o'tishingiz uchun ko'p vaqt olmaydi. Mana o'zimni shaxsan shogirdlarim ichida hozir 4 ta shogirdimda o'zining IT kompaniyasi bor. Qo'lida 10 ta ba'zilari 20 tagacha bola ishlatadi. O'zining programma ishlatadi. O'z kadrlari undan ham ko'p, lekin programmistlar soni shunchani tashkil qiladi. Bu yerda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Qaysi sohani o'rgansangiz ham yaxshi yo'lboshchi bilan o'rganing. Ishonchli yo'lboshchi bilan o'rganing. Ya'ni sizni bitta soha bo'yicha mukammal uringa olib chiqib qo'ysin, undan keyin siz xohlagan yo'nalishga o'tib ketsangiz bo'ladi. Bu muammo emas. Ya'ni sizda fundament yaxshi bo'lish kerak, chunki hamma dasturlash tilida, misol uchun mana bizda hozirgi paytda obyektga yo'naltirilgan dasturlash tilida ishlaydi, ko'p dasturlash nimalari. Obyektga yo'naltirilgan dasturlash tilini nazariyasi hamma tilda bir xil. Xohlang frontend, xohlang backend, xohlang Android. Dasturlash tilini protsessor bilan ishlaydigan munosabatlari bir xil, operator xotira bilan ishlaydigan munosabatlari bir xil. Ozroq farqlari bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, bitta sohani to'liq o'rganadigan bo'lsangiz, 80% ikkinchi sohani ham o'rganib bo'lasiz degan. Tushunali? Shuning uchun dasturlashga endi qiziqib, dasturlashga o'tmoqchi bo'lganlar, yaxshi ustoz tanlash bu sizni eng katta
poydevorlik bo'ladi. Ya'ni siz dasturlashni o'rganish bo'yicha poydevorni qo'ydingiz hisoblanadi. Shuning uchun atrofingizda, muhitingizda, siz o'rganayotgan joyda, siz ishlayotgan viloyatda yoki siz so'rashingiz mumkin bo'lgan joyda qaysi dasturlash tili eng yaxshi, eng zo'r ketayotgan bo'lsa, eng yaxshi ustoz bo'lsa, shuni ushlashingiz kerak. Undan keyin o'zingiz yo'nalishingizga o'tsangiz bo'ladi. Shaxsan o'zim C++, Pascal, Delphi, qisman PHP, undan tashqari men o'zim 4 yilga yaqin desktop programmist bo'lganman. Undan keyin cross platformada ishlaganman. Ham Android, iOS, web va hokazo qiladigan. Bu ham 2 yilcha ishlaganman. Undan keyin Androidga o'tganman. Bir-biriga o'tish menga anaqa ko'p qiyinchilik tug'dirmagan. Men Androidga o'tishim uchun bir oy vaqt ketgan. Aytmoqchi bo'lganim qiyin bo'lmaydi demoqchiman. Abbos, savol sizga, Androiddan Flutterga o'tishingizga necha oy vaqt ketgan? 1.5 oyda o'zi qo'rqmasdan yozadigan bo'lganman-da. 1.5 oy ketgan ekan. Tushunyapsiz-a? Bitta sohani yaxshi o'rganadigan bo'lsangiz, ikkinchi sohaga o'tishingiz sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Bo'lmasa, rahmat kelganlaringiz uchun sog'-salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'ysanglar, yangiliklar bilan tanishib turasiz. Sog' bo'linglar, katta rahmat.